750 probamiz, mana 11:34, o'sha narsa oldilar, 1093 karat. Qoshlari yonib yotdi. Бакинский brilliant bunimiz 750 proba. Buni ham arzon narxlarda qilib berdik, 20 gramm. Doktor qizimiz ovotir. Nerdan keldingiz? Xorazmdan, Urganchdan kelib turibdi klientimiz. Omad. To'ylarga taqsim, qaynonasiga подарка bu. Bolalarning nomidan, a, kelinning nomidan. Yana bu ham, yana ham Xorazmdan kelgan klientimizga 900 dan qilib berdik grammini. Скидка narxlarda, arzon qilib. Omad, to'ylarga taqsim. Bu biyingizga hammasi подарка bo'ldi, ajoyib narsalar oldi. To'ylarga taqsim. Omad, скидка ning ham скидка sini uchrab oldilar. Настроение 100 bo'ldimi axir? 100. Omad hammaga, xayr baraka. Скидка ning oxirgi kuni mana bir aytganman, mana katta yana Xorazmni. Xorazmchilarni 750 probamiz yana ham sotuvda. Yana ham qo'sha narsa bunimiz yana 1,17 karat, 8,5 gramm grammi. Sevimli deb aytiladi nomi. Qoshlari oppoq. Aptekachi qizimiz eng yaxshi narsalarni oladigan, o'zini yaxshi ko'radigan, ha? Omad, singlim, to'ylarga taqish nasib qilsin. Undan zo'rlarni aytirsin. Omading bersin. 750 probamiz, qarang go'zalligini buni. Shunday chiroyli narsa yana, qarang. Bantik brilliantimiz 750 proba. Почти 12 gramm. 2 12 karat, karatlar ham arzon narxlarda qilib berdik. Yonishlarini, tovlanishini bir qarang. Shunday chiroyli qizimizga shunday chiroyli turdi. Tabriklaymiz. Kimning подарка si? Gulnora? Erimning. Erjonning подарка si. Baxtli bo'linglar, qo'sha qaringlar. Katta sizga-da. Omad hamisha, singlim. Undan ham yaxshilarini nasib etsin. Omading bersin. Baxtli bo'linglar, aka, qo'sha qaringlar. Yaxshi. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ko'rsangizlar bo'ladi, 10 grammlik 750 proba komplektimiz 228 karat brilliant. Narxlarini chiroyli etib, arzon etib berdik. Turmush o'rtoqlari sovg'a qilyaptir ekan ayollarni. Tabriklaymiz, yaxshilikqa nasib etsin. Xudo xohlasa, bundan ham zo'rlarni taqish nasib etsin. Rozimisiz bizlardan? Rahmat, sog'. Baholar ko'ngildagi. Baholari ko'nglimdagidek. Savdolaringizga barakat bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.